Oxirat kuniga qayta tirilishga hammamiz iymon keltiramiz. Buni bir olimimiz juda chiroyli gapirganlar. Agar kimda kim bu dunyoda vafot etgach qiyomatda tirilishlikka shubha qilsa, hayotida o'ziga bir isbotini Alloh ko'rsatib qo'ygan deydi. Qanaqa qilib desa, inson bir kun, 2 kun dori-pori ichib, bu narsalar qilib, harakat qilib uxlamasligi mumkin, lekin 3-kuni xoliydimi, xolamaydimi, dori ichsa ichmasa uxlab qoladi. Chunki Alloh bizni tanamizni chegarali qilib yaratib qo'ygan. Masalan 10 kilolik tosh ko'tarishingiz mumkin, 50 kilolikni ko'tarishingiz mumkin, lekin 55 kiloni ko'tara olmasligingiz mumkin. Kuchingiz cheklangan. Ko'rasiz, 50 metr ko'rasiz, 100 metr ko'rasiz, 150 metr ko'ring, lekin uyog'iga ko'zingiz ilg'amay qoladi. Yosh bo'lsangiz ham. Eshitish ham shu, ta'm bilish, hid bilish, hammasi. Imom Maturidiy rahmatulloh alayhining ta'kidlashiga ko'ra, amal iymonning sharti hisoblanmaydi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimning juda ko'p o'rinda iymon alohida, amallarni alohida ajratib, shunday marhamat qiladi. Albatta iymon keltirgan, yaxshi ishlarni qilgan, namozni barkamol o'qib zakotini berganlar uchun Parvardigorlarning huzurida maxsus mukofotlar bordir deb marhamat qilyapti. Birinchi qarang, oyatda innallazina amanu dedi. Iymon keltirganlar dedi. Iymon keltirish nimaga? Allohni yaratuvchi deb iymon keltirish. Allohni Robb deb iymon keltirish. Allohni rizq beruvchi deb iymon keltirish. Bu birinchi masala. Undan keyin, e'tiqoddan keyin esa Alloh taolo aytadiki, yaxshi amallarni qilgan inson. Ana shu ma'noda bizning mazhabimizga ko'ra iymonda til bilan ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh deyishni qalb bilan tasdiqlash kerak. Ana undan keyin u arkonlarga, amallarga o'tib ketadi.